Guruh va kategoriya qo'shishni o'rganamiz. Avvalo katalog bo'limiga o'tamiz. Bu bo'lim orqali siz menyudagi mahsulotlar, ularning guruhlari va kategoriyalarini boshqarishingiz mumkin. Guruhlar bo'limiga kiramiz. Kirganimizdan so'ng bu yerda barcha mavjud guruhlar ro'yxati ko'rsatiladi. Masalan, bar, oshxona, qulupnayli taomlar, surprise box va boshqa guruhlar. Yangi guruh qo'shish uchun ekranning yuqori qismida joylashgan qo'sh tugmasini bosamiz. Ochilgan oynada kerakli ma'lumotlarni to'ldiramiz. Guruh nomi 3 tilda kiritiladi: o'zbek, rus va ingliz tilida. Rasm yuklash. Guruh nomi yozilgan maydonning yuqori qismida joylashgan rasm yuklash tugmasi orqali rasm qo'shishingiz mumkin. Ustuvorlik raqami. Guruhlar qaysi tartibda chiqishini aniqlash uchun bu raqam kiritiladi. Masalan, 3 raqami. Keyingisi fon rangi. Kerakli fon rangini tanlab, dizaynni sozlashingiz mumkin. Masalan, qizil rang tanlaymiz. Barcha ma'lumotlar kiritilgach, saqlash tugmasini bosamiz. Oxirida tasdiqlash tugmasi bosiladi va guruh tizimga muvaffaqiyatli qo'shiladi.